Men seni yotlarga bermasman o'lkam. Seni bog'laring deb sevganman yomon. Seni tog'laring deb sevganman yomon. Zimdan ko'z ostiga olganlar yomon. Men seni yotlarga bermasman o'lkam. Ich-ichingdan chiqqan dushmanlar bisyor. Sendan kechib qo'lga tushganlar bisyor. Shirin yolg'onlarga uchganlar bisyor. Men seni yotlarga bermasman o'lkam. Ko'z yoshlarim seli olamni olar. Yurtni ag'yor bossa bolamni olar. Davlatim otamni, onamni olar. Men seni yotlarga bermasman o'lkam. She'rimda ishqingni so'zlayman yurtim. Uzoq umr ko'rishni ko'zlayman yurtim. Senga tosh otganni tuzlayman yurtim. Men seni yotlarga bermasman o'lkam. Sog'inaman kun tun ko'rib tursam ham. Bag'ringa boshimni bosib tursam ham. Sog'ingum behishda yayrab yursam ham. Men seni yotlarga bermasman o'lkam. 2200 yiling muborak. Riyozatli serfayiz yo'ling muborak. Elni birlashtirgan qo'ling muborak. Men seni yotlarga bermasman o'lkam.